Yo barchaga what's up Nezir. Bugun sizlar bilan men Nezir Blade kanalimga xush kelibsizlar. Bitta iltimosim, hoziroq bajarib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Kanalga obuna bo'lib, shu videoga bitta like bossangiz juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Minecraft lekin biz hardcore qilamiz. Bu hardcore'da Ender ajdarhoni o'ldirishimiz shart. Va buni speedrun ham qilaveraman, ya'ni speedrunga o'xshab o'ynayman. Cho'zib yotmayman. Shuning uchun hoziroq boshladim. Bitta intro va ketdi. Xo'p, mani qishli biomdan paydo qilibdi. Birinchi o'rinda daraxt sindira olamiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, meni jonim hardcore'da. Hardcore o'zi nima degani? Hardcore'da siz bir marta o'lsangiz qaytib turila olmaysiz, ya'ni bu mirga qaytib kira olmaysiz yoki kirsangiz ham shu spectating ko'rinishda, ya'ni shu oddiy kallacha bilan ko'raverasiz. Bu qumli biom tugamiykan. Xo'p, men bitta versiyaga solay. Uni qo'yamiz. Qayiq yasab olay. Kerak bo'lyapti. Uni olib. Xo'sh. Buni olib qo'yamiz. Iloji boricha o'lmaslikka harakat qilaman. Tezroq oddiy biomga kelsaydim. Xo'p, qo'yamiz. Olg'a. Hardcore haqida kim bilmaydi, shuni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ha, yana bir narsa, kim biladi Minecraftning kinosi nechinchi aprelda chiqdi? Shuni ham kommentariyaga yozib qoldirsanglar, men o'qib bilib olardim. Qani Shu yerda video kesilgan. Vo, buni qaranglar, bu nima, kiymami? E? Kiymami bu? Ye, kiyma. Yaxshi, xo'p. Asta sekinlik bilan. Kiymami bu o'zi? Tushunmadim. Kiyma bu sunda. O sandiq. Ochib bo'lmayapti-ku. To'xtanglar. Nimaga ochib bo'lmayapti buni? Buni ochib bo'lmayaptimi? Yo'q. To'xtanglar, nimadir bo'lib qoldimi yo'q? Voy. Ha, endi ishlab ketdim, nima bo'ldi? Ha, mana. Olib qo'yarmiz, kerak bo'lib qolar. Hop, jonimiz kam qolibdi. Nima bo'ldi bu? Jonim kamaydimi? Yo'q, ishonolmayapman. Shu omadni. O'lama hozir. Ay, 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 ay. Yo'q, yo'q. Oh. Sal qoldi-ya. O'lib qolaydim. 3-4 tagina jon. Olmos. Bo'lishi mumkin emas. Omad. Ey, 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 ey. Ye, yo'q. 3ta jonim qoldi. Tez, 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 tez. Omadni qaranglar, bola. Xullas, qayig'imiz qolib ketdi. Ha, yana bir narsa, skinimga baho beringlar. Undan 10 ballgacha. O, va nihoyat oddiy daraxt. Tezroq kechasi tushmasdan oldin narsalarni taxlab olishim kerak. Arani uyasini ko'ryapman. Arilarni va arilarning uyasini ko'ryapman. Bizga ovqat kerak, ovqat. Qishli zonadan ham paydo qiladimi mani? Endi bu yerga kelib qoldikmi? Qishli zona tugamayaptimi? Bunchalikka boradi bilmadim lekin. Qachon bu turishda tugataman mana? Lekin sizlar buni qaranglar, olmos. Vo, qishloqcha demak. Shu yaqin atrofda qishloqcha bor. Ana shu yerda tunab qolsam bo'ladi qishloqchada. Qishloq, qishloq, qishloq. Qishloq topmagunimcha yuraman man. Vo, qo'ziqorin. Qani yesam bo'ladi. Yeyolmaykanman. Qishloqcha chiqmayapti-ku. Как раз, lekin men bulardan ehtiyot bo'lishim shart. Xo'p, bularda saramjon qo'laydi. Mana. Yaxshigina qornimni to'g'izyapti lekin. Shulardan ham bir olib ketsammikan, xohlagan paytim ekib bir, lekin xohlagan joyga eksa bo'ladi. Voy. Qani men endi jonimni to'ldiraman. Odatda lekin bular ko'p bo'lardi. Qayerga yo'qoldi bular? Yaqin atrofda yo'qmikan? Men qishloqda boydan beri topolmayapmanmi? Nima bo'lgan qishloqqa? Bunaqa yurishim lekin xavfli. Стоп, o'sibdimi? Ora-orada tez ham o'sib turadi-da. Shunga ana o'sdi. Voydan. Ana. O'lsin la'nati. Mana shunisidan kutaman endi. Kech tushyapti. Nima qilsam ekan a? Voy. Tezroq ovqat bersa edi. O'smaydi-yu hali. Voy, ikkitani ekib qo'yibman-da. Darrov omadim keldi. 100 yillik omadimni ishladi. Vo, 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 vo. Bratim, to'xtang. To'xtang. Brat, to'xtang deyapman. Tovuq tutib yursam. O, o'ldi. Brat, to'xtang, o'lib qolsam lekin sizdan ko'raman. Tezroq, tezroq, tezroq ananga ulgurib qolishim kerak. Mayli, keyinlar mana bu yerdan. Ana qilaylik, sindirib tepaga chiqib ketaylik. Men buni ol. Xo'p, tez, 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 tez. Xo'sh. Va nihoyat endi tunni kutish bilan o'tkazaman. Nimaga? Hech qanaqa zombi ko'rinmayaptimi? Nimaga? Nimagadir shubhali. Yarim tun bo'ldi. Lekin hech qanaqa zombi ko'rmayapman. Shu tushishimni kutib o'tiribdi-da bular ham. Mana bir normalni bir bo'lishi mumkin emas. Nimaga bunchalikka boradi deb bilmadim lekin. Kimdir shu yerda yashab qolaylik o'zimcha. Nimaga? Enderman. Voy, Enderman. Creeper ham bor bola. U yo'q bo'ldi. Agar ko'zga qarab qo'ysak yomon bo'lar lekin. Biza tutadi. Ya, ovqat ham kam qolyapti. Mana ovqat kam qolyapti. Bizada esa xom go'sht bor xolos. Tepaga joylashtirib chiqay, saramjon qilib. Bo'ladi. Xo'p, keraksiz narsalarni bu yerga qo'yamiz. Faqatgina bizada kutish qoldi xolos. O, map. Qishloqcha. Qishloqcha yo'qmi? Xo'p, ay. Ana. Yarim kechasi paydo bo'ldi bular ham, mayli. Mayli mana. Mana. Oxtani yarim kechasi bo'ldi. Bu yerdan qochib qutula olmayman baribir. Keyin unda bunaqa qilamiz. Daraxt olamiz. Xo'p, bizani hardcore'imiz yaxshi o'tyapti degan umiddaman. Sizlarga yoqadi degan umiddaman video. Boya aytganimdek kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Shunagina videoning tagida podpisatsiya yoki obuna bo'ling yoki subscribe degan narsa bo'ladi. Ana shuni chiring etib bosib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lardim. Agar tezroq 100 mingtaga borsak, men sizlarga va'da berayapman, bitta sovg'am bor. O'sha sovg'ani 100 mingtaga borganda aytaman. Mayli, kamida 10 mingta bo'laylik. Ovqatim kam qolyapti. Meni ham tushuninglar, iltimos. Qo'limda bitta xarita tursin. Voy, sandiq kerak. Qochib ketardim u suv orqali, lekin kechasida. Voy, ertalab, oh, ikkita jon. Ehtiyot bo'lishim kerak. Oy qani? Ha, oy bu tomonda ekan. Bola, ozgincha sabr, ozgincha. Lavaga borib ko'raylik qani. Aha. Xo'p. Bola to'g'risi, lekin lavaga borishga ham qo'rqyapman. Lavaga tushib ketib qolsam, lekin shuncha qilganim. Qornim ham Ochdan o'lsin. Shuni ustimga o'rgimchak sakrab kelsa yomon bo'ladi lekin. O'rgimchak sakrab kelmaydi-yu, lekin ana bu daraxtdan chiqishni biladi-da. Hayli, hayli. Hayli o'rgimchak. Mana bu yerda zombicham yurib yuribdi. Qachon yesam ekan bu odam dedi. Yo bolalar, nimaga qo'rqamiz biz? Davay tushamiz deb hozir o'lib qolsam yomon bo'ladi lekin. Shuning uchun ozgincha kutsak demoqchi edim, hali ancha bor ekan. Menimcha, Minecraft dunyosida har 10 minutda tez kechasi bo'ladi. Voy, ey, tushib ketaman, ey, asta. Nimaga kutyapsiz? Ketavering desanglar, ha, jonni qaranglar sizlar. Voy, jonni qaranglar, jonni. Jonni qaranglar sizlar, bu muncha, bu mana, mana, mana mishkaga qarasanglar ko'rasizlar. Jonni apta qaranglar. Ikkita bu yotibdi-ku bu. Ey, bu bilan tirik jonim qo'rqadi. Hech sizlar nima? Xarita lekin qishloq ko'rsatmayapti. Demak, qishloq yo'q bu yerda. Qovoqlar bizlarni aldabdi. Aldoqchi qovoqlar. Biz ham mana bu yerdan kelgandik. Mana shu yerga tushib ketishimdan qo'rqyapman. I, stop. Mana shu yerda bitta aslahali zombi ko'rdimmi? Ha, temir qilichi bor ekan. Voy, shuncha zombi. Kuyib pishib ketganda ana qilaman, qilichini olaman. Mana shu yerda terilib tursin. Ana. Vau. Ular qaranglar. Ha, nima bo'lyapti? Ey, ha, qo'ling yetmayaptimi? Ha, o'l, battar bu. Tushib ketib qolsam lekin battar bo'laman o'zim. O, quyosh chiqyapti, sharafli quyosh. Hozir kuyib pish-, ey, mana buni olish kerak, ey. Xo'sh, qani topor? Ey, nima bo'ldi? Ey, nimani bosdi? Bular qo'liga olgan qilichni shunday o'rgatayni. Bolalar, mana bular qaranglar. Tez-tez chiqay. Va, ana, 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 kuyishni boshla. Va. Yaxshi. Давай, pishila, pishila, tez, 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 vaqtimni olmanglar. Ana. O, xayriyat. Qani tushsam ekan endi? Aylani. O, bitta, bitta. Yo, tezroq, tezroq boya narsani topaydi. Hayla, hayla, ketdi, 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 ketdi. Tez, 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 tez. Beratim. E. E. Kutish kerak, kutish kerak endi. Nima qilaman endi? Men negerman, oppoq negerman deb qo'shiqchani eshitganmisizlar? Eshitmagansizlar. O, ana. Ko'ryapsizlarmi? Sabrning tagi sariq oltin. Oh. Bu tomonga. Endi xatoyim takrorlamayman. O. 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 Yana ikkita. Aha. Va nihoyat ovqat Deyarli mana bu bilan kun ko'ryapman, mana shu bilan. Mana shu брат ga juda kattakon rahmat, lekin брат, sizni hurmat qildim. Siz mani jonimni asrab qoldingiz deb o'ldirib qo'ysa nima bo'ladi? Shuni oldiga boringlar, o'lasizlar. Shuni bitta uruvini oladimi, yarim uruvini oladimi, зато o'lasizlar. Mana bular umuman kerak emas. Xo'p. Bular ham mayli ekib qo'yaylik. Chiroyli bo'lishi uchun. Qachon o'sadi endi bu? Брат, tez-tez bo'ling, faqat tez-tez, tez-tez, hayotim xavf ostida, o'lib qolaman, aptiga qaranglar buni. Hardcore ham qiyin. To'g'risi borki, hardcore o'ynashdan charchadim. Shuncha qilganim bir pul bo'ldi. Endi qayerga borishim kerak? Aha, tushunarli. Endi yashil biyomga o'tishim kerak. Iloji boricha o'zimni saqlab, yaxshi. Hop. Sizlar ham dadam ovozini eshitgan bo'lsalar kerak, bo'ldi qiladilar. Ha. Chunki soat menda 21:14, kech bo'ldi. Shuning uchun undan ortiq video ololmayman. Mani ham kursim, darslarim bor. Shuning uchun bolalar bunaqa qilamiz, keyinlar. Voh. Bunaqa qilamiz. Mana bu yerga yer qazaymiz. To'xtanglar-da. Pechka kerak menga. Mana shu yerdan bitta shunday pechka qazib olay keyin. Ey. Hay, man mana shuni nima qilib olaydi? Mani versayim mana. Mana bu yerga qo'yib. Aha. Aha. Вот ana tayyor. O'zim ko'mib ketaman lekin. Xo'sh. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Aha. Yer kerak. 6ta 1 2. Xo'p, mana bu yerda yo'q, mana men hozir to'xtaladi. Bo'ldi. Xullas, videoni tugataman shu joyda. Pechkani yasab olay. Xo'p, mana. Mana. Xo'p. Mana bo'lmadi. Topor qaytadan yasab olaman mana. Tezroq pishsin. Oz. O'zim o'z boshchi bo'lmasammi? Xullas, 21:16da tugatibman. Tugatyapman. Aha. Ha, bu kerak emas. Mana. Mana. Va bolalar shu joyda tugataman. Ibi. Kech bo'lib qoldi. Dadam ham urushdilar o'zlari. O'zlari ham urushdilar, eshitgan bo'lsanglar kerak. Menda bitta yakka yagona jon qoldi. Keyingi videoda men davom ettiraman. Keyingi videogacha xayr, obuna va like bosish esinglardan chiqmasin. Xayr, sog' salomat bo'linglar.